Azizlar, eslatib o'tamiz, siz mahalla telekanalida reportyor informatsion dasturini tomosha qilyapsiz. Jizzax viloyatida esa fuqaroni oltin koniga ishga joylashtirishni va'da qilgan shaxs qo'lga olindi. 500 AQSh dollari miqdorida pul talab qilgan firibgar ichki ishlar xodimlari tomonidan o'tkazilgan navbatdagi reyd tadbirida ushlandi. Mavzu tafsilotlari hozirgi lavhamizda. Jizzax shahrining Jizzaxlik mahallasida istiqomat qiluvchi shaxs o'ziga oldindan tanish bo'lgan g'allorollik fuqaro bilan suhbatda tumandagi oltin boyitish koniga ishga joylashish istagini bildiradi. Tanishi o'zi bu tashkilotda ishlashi va konning kadrlar bo'limida faoliyat yurituvchi ayol bilan tanish ekanligini ma'lum qilib, ularni uchrashtiradi. Ayol o'z navbatda bu masala hal etilishida hech qanday muammo yo'qligini aytib, xizmat evaziga 500 AQSh dollari miqdorida pul talab qiladi. Jabrlanuvchi bu haqda ichki ishlar organlariga murojaat qiladi. Shu asosda ichki ishlar vazirligi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbirda G'allorol tumani Lalmikor shaharchasida istiqomat qiluvchi shaxs o'zini G'allorol tumanida joylashgan tillani boyitish koni kadrlar bo'limida ishlovchi xodim sifatida ko'rsatib, ariza muallifidan talab qilgan pullarni olgan vaqtda daliliy ashyolar bilan ushlandi. Ta'kidlash joiz, ushbu ayol xuddi shunday qonun buzarligi uchun, ya'ni muqaddam bir necha fuqarolarni konga turli lavozimlarga ishga joylab qo'yish evaziga 500 AQSh dollardan 1000 AQSh dollargacha pul olganligi holati yuzasidan sudlanib, axloq tuzatish ishlari jazosini o'tab kelayotgan edi. O'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas deganlardek, tergovga qadar tekshiruv davomida gumonlanuvchi belgilangan jazoni o'tash davrida yana jinoyatga qo'l urganligi aniqlandi. Xususan 2022 yilning shu kuniga qadar o'ziga oldindan tanish bo'lgan Marjonbuloq shaharchasida yashovchi 40 yoshli fuqaro bilan til biriktirib, Lalmikor mahallasida istiqomat qiluvchi 3 kishini konga ishga joylab qo'yish va'dasi bilan ulardan 500 AQSh dollardan 800 AQSh dollargacha miqdorda pul olishgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan.